Ayoli erini kiyimini har kuni almashtiradi. Bir kosaga ovqat suzadigan bo'lsa, 7 marotaba yuvib, e'tibor, pokiza piyolalar, chinilar, bozordan olib kelingan narsalarni nihoyatda toza, e'tiborlik bilan qarab, yotadigan o'rinlar toza, pokiza bo'lganlikdan inson qanchalik pokiza sharoitda tursa, pokiza narsalarni tanovul qilsa, dili ravshanlashadi, aql ziyraklashadi, ko'z o'tkirlashadi, ko'cha-ko'ydagi kasbkor barakat topadi. Bir kuni er o'zi maqtanib qopti: "Ey, qadrimni bilmaysan-da xotin. Odamlar kecha zo'rg'a ko'radigan yulduzlarni kunduzi ko'rib turibman-a. San har qancha shundoq ering borligidan faxrlansang bo'ladi." Deganda xotinlar aytdiki: "Er, bu bizning xizmatim. Sizga qilayotgan e'tiborim, hurmatim. Ya bor, bunga o'zi Xudo menga shunaqa yuqtirgan, Xudo bergan bu fazilatni."